Bo'ladimi? Hozir bemalol shu qishloq. Yana yomg'ir. Yana yomg'ir. Shu qishloqni topganim videoga olinmabdi. Olish mutlaqo esdan. Bu песок larni sindirish yoqmaydi menga. Qumnida endi. Yabadabadu tushdim ey. Olmos qidiray desam, daraxt yo'q. Daraxtni qishloqlarni uyidan chopib olay desam, yo'q, bechoralar. Mayli, ana uyga ko'chib o'tishga qaror qildim. Voy, qochay. Hop, hop. Yep. Jon ketdimi yo ketmadim? Oho, tepada ekan o'zi ham. Hop, kirib bo'lmas ekan-ku. Mana buni qochibdi. O'zi majbur qiladi. Nima bundan kirib bo'lmayapti? Bo'ldi, yo'qol. Zo'rni. Bunaqa zo'r qilib narsalarni joylashtirib qo'ysak. Ana, qornim ham och. Tintib qo'yib tashlayman. Asabim buzadi, voy, istegim bor ekan. Achigan go'shtni yeb o'tiribman. Ovqatim ham yo'q birorta. Hamma ovqatni yeb qo'yganman. Itlarga mazza ketdim men ham ye. Qanani yasa olay. Temir qani? Tosh. Toshdan yasa olaman o'zimga. Bu kartoshka o'sibdi. Kartoshkadan pechenye qilib yeyman. Yo, nimani? Temirni ur. Hop, kartoshka uxladi. Kartoshkani bir mana men lavlagini ekib. Lavlagi tugadimi? Tugabdi lekin ekib qo'ymayman. Xafa bo'lmaysanlar. Ekmayman. Menga ko'proq kerak. Achigani chiqmadi. Achib qolibdi lekin bittasi. Mana shularni to'g'rilab qo'yaman. Qo'yaman, uyga suraman. Uyga surish kerak, uyga. Voy, yigitlar, kirib chiqavermanglar, asabni buzasanlar. Sandiq yasab olmasam, ortiqcha narsalarni solib qo'yishga sandiq. Voy, mana, hop. 4ta yine bo'ldi, sandiqqa ortiqcha buni solaman, buni. Shuni ikkita olmos, mana bu, mana bu, mana bu, ikkita somon, butilka. Hozircha bu to'rttasiga ham bu somon kerak, nima edi? Urug'i kerak bo'ladi, taxta hozircha kerak emas. Ikkita 13 ta temir, 12 ta zumrad, 4 ta oltin. Mana bu ketman, tosh yo'qqa, tayoq hozircha kerak emas, suyak yo'q. It boqishga bo'ldi. Hop, pech. Do'stlar, yo'qilib yo'q-ku, yo'qilg'ay. 4 ta. 4tasi yetib qolsa kerak. Man mazza qarang, buni turaman oynadan qarab. Nima? Hozir eshikdan. Bitta kartoshka pishibdi lekin. Kir jitir. Kir. Yo. Hoppa. He. Lo'q bo'lding, lo'q. Yo. Man uryaptimi? Pechenyedan yeb olay. Bu yoqqa hamma. Buzolmaysan. Vahma qilma. Mana senga parasatingga kattagina oyog'im. Ana o'ldirdim men. Men bilan o'ynashma. Yetmay qoldimi? 2, 3, 4, 5, 6. Yetqizish kerak 6 tasi. Ham daraxtim ham kam lekin. Ye kartoshkajon. Voy creeper. Bilib. Ye ulgurdingmi житель kirishga? Qani qochib tur. Kir. Ya kirsangchi ya. Hech kim yo'q. O'l. Ket. 1 2 3. Ye, nima bular? Menga unaqa qarama. Men qayerdan bilay bularni? No. Birodarda o'lib qoladigan. Ya, no, no, no. Yana o'ynada tomosha qilib o'tiramizmi, житель? Ko'rib pechkada narsam pishib o'tirishini. Yeysamiz? Pechenye? To'xta, to'xta. Senga yarmini bermasam, sen yeb qo'yasan. 5 ta, 5 ta. 5 ga 5 yeysanmi? Ma. Olasan? Olmas ekansan, e. Mayli, 5 ga 5 bo'lmadim. Mayli, senga rahm bilan ikkita samon beraman. Mana shu ye o'zing. Oldingmi? Olasan-a buni. Kartoshka o'sibdi. Ye, bo'libdi kartoshka, senga подарка. Ol. Oldingmi? Ha, olibsan-ku. Mayli, hozir ertalab qilish kerak. Hozir 2 soat, zaryadka ham 26. Mayli, birodalarim, bugungi video yetib qolsa kerak. Ertalab ham bo'pti. Men unda uyimda bo'laman. Bo'pti, sizlar bilan xayr.